assalomu alaykum qadrli sport uz saytining kuzatuvchilari o'tgan hafta futbol olamida bir qator voqeliklar kuzatildi ular orasida o'zbek futboliga aloqadorlari ham bor shu bois biz sizlarga hafta voqeliklarining o'zbek futboliga taalluqlilari borasida so'z yuritamiz jasur yaxshiboyev ortda qolgan haftada eldor shomurodovdan e'tibor jihatdan o'zib ketdi chunki jasur madridda real darvozasini ishg'ol qildi eldor shomurodovning esa romadagi ishlari oxirgi paytlarda yurishmayapti yevropa chempionlar ligasi ikkinchi turda real sherif bahsi o'tkazildi bu o'yin bilan bir vaqtda PSG manchester city qarama qarshiligi bo'lib o'tdi shu kuni o'zbekistonlik muxlislar ikkiga bo'lindi chunki sherif safida ham yurtimiz jasur yaxshiboyev asosiy tarkibda maydonga tushdi parallel tarzda o'tkazilgan bahsda yulduzlar to'qnashuvi edi ammo oradan ko'p vaqt o'tmay o'zbek auditoriyasining katta qismi baribir e'tiborini madridga qaratdi chunki jasur yaxshiboyev qirollik klubi darvozasini ishg'ol qilgandi karl ishonyapsanmi avvallari paxtakor tarkibiga sig'magan o'zbek futbolchisi Santiago bernebeoda gol urdi real sherif uchrashuvining 25 daqiqasida hamyurtimiz chap qanotdan amalga oshirilgan hujumdan so'ng tbokta darvozasini ishg'ol qildi belgiyalik darvozabon bu vaziyatda ojiz edi bu orqali yaxshiboyev tarixga kirdi ya'ni Santiago Bernabeuda realga gol urgan ilk o'zbek futbolchisiga aylandi bundan avval 2005-2006 yilgi yevropa chempionlar ligasi guruh bosqichi 6 turida maksim shatskix qirollik klubi darvozasini bir o'yinda ikki bor ishg'ol qilgandi faqat shatskix gollarni dinamo kiyev safida ukrainadagi bellashuvlarda kiritgandi ushbu muvaffaqiyatdan so'ng jasur yaxshiboyev qisqacha fikrini bildirib o'tdi yoshligimdan realga qarshi o'ynashni orzu qilganman bu gol haqida nima deyishni ham bilmayman lekin darvozani ishg'ol qilishni juda istagandim dedi yaxshiboyev bir paytlar klublar o'rtasidagi jahon chempionatida realga qarshi o'ynash uchun sardor rashidov birlashgan arab amirliklari jamoasini tanlasa-da, bu futbolchimizga nasib qilmagandi yaxshiboyev esa sherif safida real darvozasiga gol urdi mana shu o'yinlar sabab jasur yaxshiboyev o'zbekiston milliy terma jamoasining oktyabr oyidagi yig'iniga jalb qilingandi biroq jasur jarohat olgani bois yig'inda qatnasha olmaydigan bo'ldi uning o'rniga srechko katanes lokomotivdan aziz omonovni taklif qildi eslatib o'tamiz o'zbekiston milliy terma jamoasi Yordaniya poytaxti amman shahrida xorij yig'ini tashkil etadi mashg'ulotlar davomida vakillarimiz 9 oktyabr kuni malayziya 12 oktyabrda esa Yordaniya bilan o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushadi eldor shommurodovning oxirgi paytlarda romadagi o'yinlari o'xshamayapti hamyurtimiz avvallari zaxiradan o'yinga qo'shilganda foydali koeffitsiyenti ko'proq edi kamida assist amalga oshirardi shomurodov asosiy tarkibga kiritilganda esa uning bu xislati yo'qoldi hatto Jose Mourinho ham yevropa chempionlar ligasi doirasida zariyaga qarshi bahsdan so'ng uning harakatlari avvalgidek chiqmayotgani haqida gapirgandi umuman olganda futbolchilarda bunday holatlar uchrab turadi umid qilamizki eldor shomurodovda muvaffaqiyatsiz onlar tezroq o'tib ketadi jasur yaxshiboyevga rossiya grantlaridan takliflar bo'lishi kutilmoqda uning real madrid darvozasiga urgan goli faoliyatida tub burilish yasashi mumkin Yaxshi hamki, realga qarshi o'ynash uchun ham yurtimiz sherifga o'tgani aks holda o'sha Polsha yoki Belarusdagi o'yinlari bilan ovunib yurardi sherif yevropa chempionlar ligasida shov shuvli g'alabalarni qo'lga kiritgani sari bu jamoa o'yinchilariga boshqa mamlakatlarning kuchli ligalari va klublari turli murabbiy va agentlardan jiddiy qiziqish uyg'ona boshladi aslida chempionlar ligasining eng zaif eng arzon tarkibli jamoasi deb e'tirof etilgan sherif ko'hna qit'aning eng nufuzli turnirga munosib emasligini ta'kidlaganlar ham ko'p bo'ldi yevropa chempionlar ligasining guruh bosqichida birinchi bor o'ynayotgan moldova chempioni donetskning shaxtyor jamoasini yengani tasodifga yo'yilgandi lekin asosan legioner futbolchilardan tuzilgan jamoaning ikkinchi turda Santiago Bernabeuda realni yer tishlatib ketgani chempionlar ligasi tarixidagi eng kutilmagan natija sifatida e'tirof etildi ma'lumotlarga qaraganda madriddagi g'alabadan keyin sherif futbolchilarga e'tibor sezlarli darajada kuchaygan xususan moldovaning eng taniqli agentlaridan leonid instrati xalqaro arenada o'zini ko'rsatayotgan futbolchilarga xorijdan takliflar kela boshlaganini tasdiqladi real darvozasiga birinchi golni jasur yaxshiboyev urdi u ligada o'ynab keta olmagan edi to'g'rirog'i uni nega o'ynatishmaganini polshaliklardan so'rash kerak balki undagi iste'dodni ko'ra olishmagandir ikkinchi golni urgan sebastian til haqida ham shunday deyish mumkin u sherifning asosiy yulduzi emas lekin juda foydali o'yinchi men rossiya klublarini juda yaxshi bilaman deyarli barcha jamoalarda futbolchilarim o'ynagan aniq aytishim mumkinki sherifning to'rt besh futbolchisi rossiyaning qiziqish bildirayotgan eng kuchli klublarida bemalol o'ynab keta oladi hozir hammani yevropa klublari sherif futbolchilarni olib ketadimi degan savol qiziqtirmoqda aniq aytishim mumkinki men bu jarayon ichidaman qiziqishlar bor ko'p qo'ng'iroqlar bo'lyapti va bu jarayonda qatnashayotganim bois bularni yaxshi bilaman shu bilan birga sherifning ishtahasi ochilib borayotganini unutmaslik kerak har bir uchrashuvdan so'ng futbolchilarning narxi oshyapti va bu shunday davom etadi dedi leonid instrati ta'kidlash joizki real darvozasiga tarixiy golni kiritgan jasur yaxshiboyev moldova chempioni safida ijara asosida to'p tepmoqda aslida paxtakor tarbiyalanuvchisi bo'lgan iste'dodli futbolchimiz yil boshida liga bilan uch yillik shartnoma um, imzolagan edi jasur yaxshiboyevga belarus chempionatida o'ynab yurgan paytlari ham rossiya va ukraina klublaridan qiziqishlar bo'lgani bor gap lekin hujumchi belarus chempionligini qo'lga kiritgandan keyin polsha variantini tanladi afsuski ligi unga o'z o'yinini ko'rsatish imkonini bermadi u polsha chempionatida atigi o'n bir daqiqa o'ynadi va kubok uchrashuvida bir marta maydonga tushdi sherif bosh murabbiyi yuriy vernidub belarus chempionatida ishlagani va jasur yaxshiboyevning imkoniyatlarini yaxshi bilgani uchun chempionlar ligasi guruh bosqichi oldidan sherifni kuchaytirish maqsadida o'zbek futbolchisini o'z jamoasiga taklif qildi har holda sherifdagi faoliyati jasur uchun ham unga muxlislik qilayotgan o'zbekistonlik futbol ishqibozlar uchun ham unutilmas onlarga boy bo'lmoqda bundan buyog'iga jasurning oldida tanlash imkoniyati ham bor u sherifda uzoq vaqt qolmasligi haqiqatga yaqin hujumchi bilan shartnomaga ega bo'lgan ligia endi yaxshiboyevga imkon berishga tayyor bo'lsa kerak yoki futbolchimiz nafaqat rossiya premer ligasi balki undan ham kuchliroq chempionatga yo'l olar buyog'ini vaqt ko'rsatadi ispaniyadan qiziqish bo'lmoqda eldor romadan ketadimi maurinyochi uni qo'yib boradimi xorij nashrlarida yozilishicha eldor shomurodovni qo'lga kiritish uchun xaridorga oson bo'lmas ekan yozgi transferlar vaqtida roma jamoasi safiga qo'shilgan eldor shomurodov kuchli klublarda ham o'ynay olish qobiliyatini namoyish etganidan yevropaning boshqa jamoalari e'tiborga tushgani oydinlashmoqda xorij futbolini yoritishga Futbol ixtisoslashgan yevro saytining xabar berishicha o'zbek liganeriga ispaniya klublaridan qiziqish bo'lmoqda xususan eldor shomurodovni ispaniya chempionat grantlaridan hisoblangan seviliya o'z safida ko'rishni istayapti xorij matbuotida yozilishicha andalusiyaliklar yozgi transferlar vaqtida 26 yoshli futbolchimiz transferni amalga oshirishni rejalashtirayotgan ekan yana bir nufuzli sayt sokker ma'lumotlariga ko'ra siviliya klubi rahbariyati o'z maqsadini amalga oshirishi oson bo'lmaydi degan fikrlarni ilgari suryapti chunki bu ko'p jihatdan Jose Mourinho ning qaroriga bog'liq bo'ladi ma'lumki Roma rahbariyati klubning avvalgi mavqeini tiklash a seriyada sovrinli o'rinlar uchun kurashish va muntazam chempionlar ligasida ishtirok etadigan qudratli jamoa shakllantirish maqsadida Jose Mourinho'ni bosh murabbiylikka taklif etgandi avvallari asosan chelsi real inter manchester united yulduzlar bilan to'lib toshgan jamoalarda yuqori natijalarni qayd etgan portugaliyalik mutaxassis bu gal jangovor jamoani boshidan shaxsan o'zi shakllantirishga qaror qildi va rimliklar taklifini qabul qildi roma rahbariyati transfer siyosatida ham Mourinhoni to'liq qo'llab quvvatlamoqda jamoadan Mourinhoga to'g'ri kelmaydigan futbolchilar ketkazildi Jose tanlagan yangi o'yinchilar olindi va bu jarayon qishki va yozgi transferlar vaqtida ham davom etadi roppa rosa bir yil muqaddam rossiya premier ligasidan a seriyaga ko'chib o'tgan eldor shomurodov Genoa tarkibida 8 ta gol urib kuchli beshlik chempionatlari doirasida o'ynay olish salohiyatini namoyish etgandan so'ng mavsum davomida unga Juventus, milan roma kabi jamoalardan takliflar kela boshladi hamyurtimizni rimga taklif qilish fikri joze mavriniodan chiqqani aniq chunki portugaliyalik mutaxassis uning imkoniyatlarini yaxshi biladi va Tottenhamni boshqargan davrda ham shomurodovni angliya Premier ligasiga taklif qilgandi xullas maurinyo chaqirig'i bilan romaga o'tgan eldor shomurodov UEFA konferensiyalar ligasi va a seriya o'yinlarida ham o'zini ko'rsatib kelmoqda ayni paytda o'yinida biroz pasayishi kuzatilayotgan hamyurtimiz rimliklar tarkibidagi dastlabki bellashuvlarda bitta gol va 4 ta assist bilan roma g'alabalariga hissa qo'shdi eng muhim jihat shundaki uncha muncha yulduzlarni tan olmaydigan Jose Mourinho eldor shomurodovni to'p darajadagi futbolchi deb bilishini oshkora namoyon qildi va o'zbek yigiti u qurayotgan qudratli romada muhim vazifalarni bajarishga ishonch bildirishda davom etmoqda mutaxassislarning ta'kidlashicha shuning uchun ham seviliya vakillarining yozgi transferlar vaqtida eldor shomurodovni olishiga birinchi navbatda mavrinyo qarshi chiqadi chunki portugaliyalik mutaxassis bir necha yil davom etadigan katta loyihani boshlab yuborgan va shomurodov bu g'oyaga xizmat qilishi kerak bo'lgan muhim o'yinchilar qatoriga kiradi ikkinchi tomondan eldor shomurodovga sevilya kabi kuchli klublar e'tibor qaratayotgani quvonarli hol chunki rivojlanish va o'sishning chegarasi yo'q zero o'zbekistonlik futbol muxlislari eldor shomurodov va boshqa futbolchilarimizni nafaqat roma va seviliya darajasidagi jamoalar balki barselona real manchester united chelsi manchester siti liverpul bavariya kabi eng qudratli klublarda ko'rishni istaydi qolaversa yozgi transferlar oynasi ochilgunga qadar eldor shomurodovga boshqa klublardan ham chorlovlar bo'lishiga ishonchimiz komil buyog'ini vaqt ko'rsatadi hurmatli muxlislar eldor shomurodov romada qolgani ma'qulmi yoki sevilyaga o'tganimikin fikrlaringizni izohlarda qoldiring biz sizlarga hozir mana shu o'tgan haftaning o'zbek futboliga aloqador eng muhim xabarlar haqida so'z yuritdik bizda hozircha shular sizlar bilan yana kelgusi haftada uchrashguncha deb qolamiz xayr अमान बोली